yarim tun. Soat 3lar vaqti edi. Hovlidagi kuchugim bo'lsa vovullay boshladi. Ovoz baland chiqardi. Shovqindan uyg'onib ketdim. E'tibor bermaslikka harakat qildim, lekin iloji bo'lmadi. Nima bo'layotganini bilish uchun derazadan qaradim. Tashqarida darvoza yonida kuchugim turgandi. Nimaga vovulayotganini derazadan ko'rib bo'lmadi. Shuning uchun tashqariga chiqib ko'rishga qaror qildim. Kuchugim nimadir sezib turgandi. Darvoza atrofi yog'och devor bilan o'ralgan. Narigi tomon bemalol ko'rinardi. Eshikni ochdimda tashqariga chiqqanimda kuchugim jim bo'lib qoldi. Atrofga qarab ko'rdim, lekin hech narsa ko'rinmasdi. Buning ustiga juda qorong'u edi. Kuchugim jim bo'lib qolganidan so'ng yotog'imga borib yotishga qaror qildim. 1-2 daqiqadan so'ng kuchugim yana vovullay boshladi. Yana tashqariga chiqib ketdim. Kuchugim meni ko'rib yana jim bo'lib qoldi. Darvoza tomonga qarasam, hech kim yo'q ekan. Keyin o'rnimga borib yotdim. Bu holat bir necha marta takrorlandi. Eshik orqasida jim kuzatishga qaror qildim. Nimadir bo'lsa, darhol chiqib ko'rish uchun. Kuchugim vovullay boshlagandi. Darhol tashqariga chiqib qaradim. Devor narigi tomonda qandaydir jonzot yugurib yurgandi. Qop-qora itga o'xshab yugurardi. Lekin aniq it emasdi. Tuklar ham yo'q edi. Hamma yer qop-qora, xuddi suyaklari yo'qdek yugurayotgandi. Tunda yurgan qandaydir hayvon bo'lsa kerak deb e'tibor bermadim. Charchaganim sababli shunday bo'lib ko'ringan bo'lsa kerak deb o'yladim va unchalik ahamiyat bermadim. Kuchugim bo'lsa hali ham vovulayotgandi. Yaxshilab ko'rish uchun ko'chaga chiqdim, lekin hech narsa yo'q edi. Ha mayli dedim-da uyga kirmoqchi bo'ldim. Orqamda nimadir yerga tushdi. Qarasam, kattagina yog'och bo'lagi edi. Qo'rqib ketdim va kuchugimni oldimda uyga yugurdim. Eshikni qulflab oldim. O'rnimga borib yashirinib yotdim. Bundan keyin uxlamasligim aniq edi. Quyosh chiqquncha o'ylanib yotdim nima ekan deb. Birozdan quyosh ko'rinib, qushlar sayrashi eshitildi. Onamning ovozi eshitildi va darhol borib bo'lgan narsalarni aytib berdim. Onam tinchlantirishga harakat qildi, lekin qanday jonzot bo'lishi mumkin ekan ayta olmadi. Uyga darhol kirmaganida yoki boyagi katta yog'och bo'lagi menga tegganda nima bo'lardi o'ylasam qo'rqib ketaman. Boshimga tegishiga sal qolgandi va aniq ayta olaman, u jonzot it yoki boshqa oddiy hayvon emasdi.